Mana masalan hozir mana tinchlikni ham desiz, notinchlikni ko'rmagan odam aytadiki, nimasi deyman buni deydi. Tinch yashayapmiz deydi. Ha notinch joyga bitta qarang. Notinch joy nima bo'lyapti? Nimalar bo'lyapti? Shuning uchun payg'ambarimiz alayhissalomda avvalgi jumada hadisdan aytdim-ku, mag'ribda turib bir musulmon qiynalsa, mashriqda turib sen uni hech bo'lmaganda qalbing og'rib haqqiga duo qilmasang sen musulmonmassan degan. Shuncha dunyo bo'ylab bo'layotgan qiyinchiliklar, bu urush janjallar, kelishmovchiliklarni haqqiga siz bilan men chetda o'tirganlar. Hali o'zim tinch, qonim to'q, mani ishim nima degandek emas. Musulmon islom bunga unamaydi. Islom yo'q deydi. Hali bizda bir gap borki, qonni to'qdi, qonni och bilan ishi nima? Yo'q, bu islomga zid gap bo'lgan. Men tinchman, notinch bilan ishim nima? Yo'q, bu zid gap bo'lgan. Biz duo qilishimiz kerak, chunki Alloh buyuk qudrat egasi. Qaysidir zolimlarni qalbiga Alloh mehr solib qo'ysin. Alloh o'zi kifoya qilsin, zulmini to'xtatsin, ta'zirini to'xtatsin, urush janjalini to'xtatsin, odamlarni xorlashlikni, qirishlikni to'xtatsin, ey Alloh. Deb Allohdan biz duo qilib so'rashimiz kerak biz. Chunki bekorga aytmagan u bobolarimiz go'r qo'shning ham yaxshi bo'lsin deyshardi yoshligimizda. Tushunmasding nima u go'r qo'shni qanaqa bo'ladi deb. Bu degani ko'milgan yo bir joyga ko'milsang, ko'milamiz u kuni kelib bari. Ani pasaytirib qo'ying. Ani bo'lmaydi. Tur, yo, qiladi o'zi. Buni pastdamiz. Yo, o'chirib qo'ying o'zi. Turolmaydigan ham bo'lib qolmaydi hozir bitta o'zi. Go'r qo'shning ham yaxshi bo'lsin deyishardi. Bu nima degani? Desa, bu ko'miladigan joyimizga, ko'milgan joyimiz yonida go'r bo'ladi. Shu go'ring ham do'zax odam bo'lmasin, yaxshi odam bo'lsin, rohat yotadigan odam bo'lsin, senga ham ta'siri bor degan ekanda bu degani. Rasululloh sollallohu hadislarda aytadilar, jar qobilat dar deganlar. Ya'ni uy olishdan oldin, hovli olishdan oldin, uchastka olishdan oldin qo'shni ol degan. Ya'ni qo'shnilar kim? Nimaga bu uy arzon? Nimaga bu odam uyini sotyapti degan savolni yechish kerak. Sabab shunaqangi qo'shnilar borki, 100 ming dollarlik uyini 60 ming dollarga sotib qutdilar. 40 ming ko'ziga ko'rinmaydi. Nimaga? Sabab shu yomon qo'shnidan qutulish uchun 40 ming ko'ziga ko'rinmaydi. 40 ming dollar bilasizmi? 4 ta yetimga uy bersa bo'ladigan pul. Lekin yomon qo'shnini deb turib, ol deydi, ol 60 mingga deydi. O'zi 100 ming dollarlik pul o'sha uy. Yomon qo'shni shunaqangi yomon narsa bo'ladi. Ya'ni bu degani endi go'r qo'shni, uy qo'shni, mahalla qo'shni, tuman qo'shni, shahar qo'shni bu degandek, endi davlat qo'shnilar bor. Xudodan so'rashimiz kerak biz. Qo'shning tinch, san tinchni bekorga aytmaydi. Shu qo'shni davlatda bo'layotgan notinchliklarni Allohdan so'rashimiz kerak. Tezlik bilan yo'lga tushsin. Ular ham xotirjam yashasin. Ular ham musulmonlar, ular ham insonlar, ular ham odamlar. Ularning ham o'g'lidan, qizidan orzu havasi bor. Ularning ham orzulari bor kelajakda. Siz bilan men xuddi biznesimizda, o'g'limizda, qizimizda, kelajagimizda nimaki orzu havaslarimiz bo'lsa, o'sha qo'shni davlatda yashayotganlarning shuni orzusi bor. Lekin bir kun janjal bo'lgan joydan 40 kun baraka ketadi degan gap bormi? Bu bejiz emas bu. Shuning uchun oilalarda janjallashma deydi. Urushma eri xotin deydi. Buni ko'proq xotinlarga ham nasihat qilish kerak, sabab hali qarsa ikki qo'ldan chiqadi deydi shu yomon xotinlarni shuna desak bo'laveradi, xotin qurg'ur deydi-yu. Shu tili o'tkirligidan uyda janjal, janjal. Qarasangiz, uyda bolachalar bechora, o'g'il qizlar 5, 7, 10, 15 yashar bola nima qilishni bilmaydi. Kunda janjal, dadasi bilan onasi, katta buvasi bilan onasi, opoqisi bilan o'g'li. Kelishmovchilik. Bechora bolalar nima qiladilar? Kichkina yosh go'dak bolalar. Bularni tarbiyasi nima bo'lyapti keyin? Bularni tarbiyasi nima bo'lyapti keyin? Shuning uchun mahalla oqsoqoli, mahalla raisi, mahalla maslahatchi opasi, mahallada norasmiy bo'lsa-da lekin domla bo'lib yurganlar bor. Ha, deb ehsonni soatini belgilab yuravermasdan shu narsalarga aralashinglar. Hozir men hududini aytmayman, yozib oldim adresini. Men aytdim, hozir bitta bolacha, kichkina bir 12-13 yashar bolacha yig'lab o'tirdi mana shu yerda. Uydagi janjal tufayli.
Ko'ryapsizmi, opoqsi kelmayapti, katta buz kelmayapti, dadasi kelmayapti, buzi kelmayapti. Bolacha kelyapti, to'ygan o'sha hayotda. Bu kelgani, kelmagani qancha ekan? Soqolni qo'yib, do'p kiyib olib, ehsonli qorinni shirib yuraveramizmi? Shu mahallani kattalari, eshitinglar, shu yerda o'tirganlar. Sizlarni hududlaringdagi gapni gapiryapmanmi? O, Namanganni gapirmayapmanmi? Yo, Andijonni gapirmayapmanmi?